Salom do'stlar, sizlar bilan MMA ovozi. Muxlislarimizni kanalimizda ko'rib turganimdan xursandman. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilab MMA xabarlarini boshlaymiz. Hasanboy Do'smatov finalda jang qila olmaydi. Bokschimiz Hasanboy Do'smatov finalga chiqishdan bosh tortdi. Respublika chempionatining 51 kg vazn toifasida final jangiga yo'llanma olgan Hasanboy Do'smatov turnirni kumush medal bilan yakunlaydigan bo'ldi. Gap shundaki, Hasanboy 2 yarim finalda g'olib chiqib, finalga yo'l olgan ukasi Faryozbek Do'smetovning chempion bo'lishini xohladi. Mazkur O'zbekiston chempionati men uchun 11-chi yoki 12-chisi. Ukam hali yosh bokschi. Unga biroz bo'lsa-da qo'llab-quvvatlash bo'lishi uchun final jangida ringga chiqmoqchi emasman. G'oliblikni ukamga beraman. Bu Fayozbek uchun keyingi musobaqalar yo'lida motivatsiya bo'ladi, dedi Hasanboy Do'smatov. Albatta, bu O'zbekiston chempionati men uchun bu 12-chisi, 11-chisi to'g'ri aniqlay olmayman, chunki 10 marta O'zbekiston chempioni. Ukam endi yosh boksyor. Unga sal bo'lsa ham bu patechka deb o'ylayman. Hozir birinchi o'rinda men yetkazib qo'ymoqchiman, chunki unga sal bo'lsa ham motivatsiya keyingi musobaqalarga. Men de 10 marta yetadi. Ukamga jangni beramiz. Demak, avtomatik ravishda Farvozbek chempion. Bahodir Jalolov tanqidchilarga keskin javob qaytardi. O'zbekistonlik bokschi Bahodir Jalolov ba'zi bir tanqidchilarga keskin javob qaytardi. Ko'pchilik meni Amerikada jang qilganimdan kuchsiz bokschiga qarshi ringga ko'tarildi deydi. O'zbekiston chempionatida ringga ko'tarilsam, nega bu yerda tushmoqchisan deydi. Agar yo'q desam, Mullajonovdan qo'rqdi deydi. Bu yerga kelib jang qilsam, bu yerda nima bor deydi. Bu gaplarim bilan nima demoqchiman? Bizni gapirayotganlar biz bosib o'tgan yo'ldan o'tishsin. Biz ko'rgan qiyinchiliklarni ko'rishsin. Bizga urilgan zarbalarni his qilib ko'rishsin. Shularni qilganidan so'ng gapirishsa mayli. Ular faqat internetda gapirishadi. Agar ular men bilan yuzma-yuz gapirishsa, men ularga chiroyli qilib ularni xato gapirayotganini isbotlab beraman. Biz yurtimiz uchun ringga ko'tarilamiz. Ba'zi insonlarga o'xshab uyda g'ibat qilib o'tirganimiz yo'q. Biz vatan uchun jang qilamiz, deb fikr bildirdi Jalolov. Said Yoqub Qahramonov Nurmagomedovga: "Og'ayni, o'zingni men bilan jang qilish niyati yo'qdek ko'rsatayapsan." UFC jangchimiz Said Yoqub Qahramonov Said Nurmagomedov bilan jang haqida gapirdi. UFC'ning mazkur yildagi so'nggi turnirda oktagonga chiqadigan hamyurtimiz Said Yoqub Qahramonov Rossiya nashrlaridan biriga intervyu berdi. Hamyurtimiz tabiiyki bo'lajak raqibi Said Nurmagomedov to'g'risida ham fikr bildirdi. Bu yigit sharpaga o'xshaydi. Ijtimoiy tarmoqqa hech narsa joylashtirmaydi. Shu jihati bilan u meni jahlimni chiqaradi. Men uni urmoqchiman. Og'ayni, o'zingni men bilan jang qilish niyati yo'qdek ko'rsatyapsan. Bu qanday bemanilik? Jangga qiziqish bildir. Qanday qilib UFC oktagoniga 7-8 marta ko'tarilib turib ham dastlabki kartda jang qilyapsan? Men asosiy kartda jang qilishni istayman. Shuning uchun ham bu taklifni qabul qildim. Bu bahs haqida men ko'proq gapirayapman. Bu ahmoqlar hech narsa yozmaydi. Sizlarga nima bo'lyapti? Aksincha, siz gonorarlardan shikoyat qilyapsiz. Albatta, ular sizga katta gonorar berishmaydi. Chunki siz reklamaga yordam berish uchun hech narsa qilmayapsiz. Menga kelsak, men doim bu haqda o'ylayman. Jang haqida nimadir yozaman, dedi Said Yoqub Qahramonov. Mahmud Murodov Buxoroda qachon turnir o'tkazish haqidagi savolga javob berdi. UFC promotionidagi jangchimizga tegishli MPL Buxoroda turnir o'tkazadimi? Mahmud Murodov ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga MPLning navbatdagi turniri haqida post joyladi. Kuzatuvchilardan biri liga qachon Buxoroda jang oqshomi o'tkazish haqida savol berdi. Inshaalloh may-iyun oyida, deya javob bergan Mahmud Murodov. MPL promotionining navbatdagi musobaqasi 7 yanvar kuni Toshkent shahrida tashkil etiladi.